qilib oladi. Payg'ambarimiz aytganlar: "Laysa minna man tashabbaha bi ghayrina va la tashabbahu bil yahud va la bin nasara." O'zini boshqalarga o'xshatganlar bizdan emas dedi payg'ambarimiz. Diqqat qilinglar. O'zini boshqalarga o'xshatganlar bizdan emas. Ona futbolchiga o'xshab yurishlik bizdan emas. Ona aktyorga o'xshab yurishlik bizdan emas. Musulmon emas u deyapti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Yahudiylarga ham o'xshamanglar, nasoralarga ham o'xshamanglar. Rasulullohning hadisi vaid bizga. Yahudga ham o'xshama, nasoraga ham o'xshama. Kim o'zini boshqalarga o'xshatsa bizdan emas deyapti. Boshqa hadisda aytadilar: "Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum." Kim o'zini bir qavmga o'xshatsa, bas u o'shalardan. Bas u o'shalardan. Kimga o'xshatyapti bolangiz o'zingizni? Siz o'zingizni kimga o'xshatyapsiz? Kiyinishingizda, yurishingizda, turishingizda. Musulmon ota o'zini farzandini qalbidan g'ayri dinlarga o'xshashlik rag'batini olib tashlash kerak. Qaytarib aytamiz. Musulmon ota o'zini farzandini qalbidan g'ayri dinlarga o'xshashlikka bo'lgan rag'batni olib tashlashligi kerak. Qo'lingizdan keladimi shu narsani? Qo'lingizdan kelsa bolasizniki bo'ladi. Illo ularniki bo'ladi bola. Bu ko'rkorona taqlidni yo'q qilishlik kerak.